Samarqandni qizi bo'lganim uchun, Xudoga shukur, sizlarga bo'lganim uchun men Samarqand qiziman deb yozganman. Go'zal Samarqandim, ona shahrimsan. Sen iftixorimsan, o'zing faxrimsan. She'rlarimga ato bayt bahrimsan. Sening ildizingman, sening qizingman. Bog' Maroqand, bog' Sug'diyona, tarixing tillarda ulug' afsona. Bugun olam bo'ldi senga parvona. Sening yulduzingman, sening qizingman. Poytaxt el seni, sarkarda Temur. Shunday sen shon topding, obro' va g'urur. Obidalaring-ku dunyoda mashhur. Men ham yuzingman, sening qizingman. Qusam Abbos, Xo'ja Doniyor. Ulug'bek madrasa ko'rdi sarviqor. Xo'ja Xidir qo'ning topdi barqaror. Men sening izingman, sening qizingman. Bibixonim yangliq madrasang go'zal. Registon majmuasi bo'ldi bir mash'al. Temuriylar senga bergandir sayqal. Men aytgan so'zingman, sening qizingman. Sen shunda qaytadan bo'lgandin bunyod. Bobur yalangto'sh ayladi obod. Ularga makondir bugun Ruhobod. Men sening qizingman, sening izingman. Onam olam mahvarida ulug' dargohsan. Ko'hna moziy sari sen oliy rohsan. Olis xayollarga o'zing hamrohsan. Men sening qizingman, sening qizingman. Ey aziz Samarqand, gullagan shahar, dunyoda maskan yo'q senday mo'tabar. Doya ta'rifingda etdim muxtasar. Farog'at qizingman, sening izingman. Mana sizlarga uchun Xudo Samarqand qizi bo'lganimdan o'zimni faxrlanaman. Bu chunki eng go'zal, eng sharaf. Toshkentlik bo'lsangiz kim qancha? Ha. Yo'q, Toshkentga ham yozganman. Ha. Toshkentni shunday nima qilganman. Ben sana yozganim yaxshi. Ben sana. O'ylansin mana. Ha, ha. Mana, Xudoga shukur. Toshkentni ko'rgim keldi. Seninle suhbat qilgim keldi. Mustaqillik maydonida.